assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar videoga layk like bosishni unutmang bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin o'zbekiston Superligasida may oyining eng yaxshilari aniqlandi nasaf jamoasi bosh murabbiyi ro'ziqul berdiyev oyning eng yaxshi murabbiyi deb topildi qarshiliklar berdiyev qo'l ostida o'tgan oyda 5 ta o'yin o'tkazib ularning 4 tasida g'alaba qozondi yana bir bahsda esa nasaf do'rang natija qayd etdi nasafning yetakchi yarim himoyachisi oybek bozorov may oyining eng yaxshi futbolchisi nomiga sazovor bo'ldi oybek bozorov o'tgan oyda nasaf tarkibida 5 o'yinda maydonga tushib 5 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi neftchi jamoasi futbolchisi sirojiddin qo'ziyevning agmk darvozasiga yo'llagan ajoyib goli esa oyning eng chiroyli goli deya e'tirof etildi o'zbekiston terma jamoasi hujumchisi eldor shomurodov kecha maldiv orollariga qarshi bahsda hettrik qayd etdi va terma jamoa to'plarlari ro'yxatining ikkinchi o'riniga ko'tarilib oldi bu haqida esa futbolchining o'zi quyidagicha fikr bildirdi maksim shatskix rekordiga ta gol qoldi albatta buni yangilab tarixga kirish niyatim bor ammo asosiysi jamoam g'alabasi dedi eldor shomurodov ma'lumot uchun shomurodov milliy jamoada gollar sonini 31 bittaga yetkazib milliy jamoada 30 gol urgan mirjalol qosimovni ortda qoldirdi va aleksandr genrixga yetib oldi rekordchi maksim shatskix hisobida esa 34 gol mavjud 23 uch yoshlilar o'rtasidagi osiyo kubogi chorak finali doirasidagi janubiy koreya yaponiya o'yini yakuniga yetdi unda yaponiyaliklar uchu nol hisobida g'alaba qozonib yarim finalda vakillarimizga qarshi o'ynaydigan bo'lishdi kun chiqar yurt vakillaridan yuito suzuki dubl qayd etgan bo'lsa yana bir golni mao xasoyu o'z hisobiga yozdirib qo'ydi yaponiya hamda o'zbekiston jamoalari o'rtasidagi yarim final bahsi 15 iyun kuni soat 21:00 da boshlanadi hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi bizdan uzoqlashmang ko'rishguncha salomat bo'ling